Nimani sinasiz? Mana, bagajda yangi pistolet. Hozir siz mani uyga ochib. Ay, yo'q, hech narsa yo'q. Uy javob hech narsa yo'q. Ana yerda qimirdaman. Qimirdamang, bu yerga keling. Tegdimi yo uyushdimi? Oyog'i tegdi. Oyog'i tegdi-ku. Dajjal, qimirdamang dedim-ku, boshingizga tegitdi. Boshingiz mo'ljal qilgan. O, to'xtang, to'xtang, dajjal. Nima qilasiz? Sigaret chekaman. Ha, shuni uyda cheksangiz ham bo'ladi, nima ko'chada chekapsiz? Nima uyda chekaman sigaret? Ha, uyda chekavering, siz ham можно, uyga kiring. Kiring, uyda chekavering. Kiring, bemalol. Yo'q, men uyda chekilmaydi. Ha, kiravering, tamom, siz ham bemalol, siz ham можно. Dajjal, kiring. Ha, shu yerda cheking, xayr. Ha, bemalol, bemalol. Yo'q, men o'ylamoqchi. Hamza, ha, Ismat. Yoningizda bitta ish bilan kelgandim. Nima gap? Kuyovim meni o'ldirmoqchi. Mana shu kuyoving bilan jonima tegding, Ismat. Darrov uyda sochma qo'yardi ayol. Rostdan. Ha, gaz balon tagida tos qoldi, o'ldiryapti mani. Shunga bir tuzoq tuzoq qo'yaylik, iltimos. Zo'r tuzoq bor kuyovga. Qanaqa tuzoq? Yur, ketdik. Yo'q, sizlarga zo'r qiz topdim. Jillimisiz, qizingiz zo'r o'ldiradi mani. Qizim aytdim, mujikchaga. Серьёзно. Shuncha o'ldirmoqchi bo'ldingiz ham hech kim aytmadim. Bunisini ham aytdim. Aytmaysizmi? Yo'q, mana. Qani qiz? Mana oqa to'xtabdi. Oho. Boring, bosing, bosing. Shu yerda Bosing. Ha, sen nima gap? Ana qiz to'g'ridan. Qizingizga telefon eting. Tez telefon eting. Alo. Qizim, tez kel, tez kel. Ering zafar bo'ylabdi, tez kel. Erkagi ayol o'ldiradi. Ana bunday bo'ladi.